Soch to'kilib ketayotganlar 80 000 so'mga shunaqa spreyimizni sotib olib, har kuni sochini yuvmasdan ustidan sepib ishlatuvsa bo'ladi. 2 haftada sochi shunaqa qalin bo'lib o'sadi, 4 kunda sochingizni to'kilishi ham to'xtaydi. Mahsulotlarimiz 100% hammasini Misrdan, Qatardan, Turkiyadan olib kelamiz, chunki ularda asrlar bo'ylab sinalgan, faqat tabiiy mahsulotlardan foydalanilgan soch o'stiruvchi moddalar bor. Yana nega aynan bizani mahsulotlar? Chunki soch uchun aynan yog'li sochga, quruq sochga, normal sochga alohida to'g'ri keladigan shampunlar yasab beramiz. Siz bizga sochingizga muammo qanaqa borligini aytasiz, biz sizga tayyorlab beramiz. Hozirgi kunda ko'plarda перхоть bilan ham muammo bor. Har kun boshingizni yuvishingiz bilan перхоть dan qutulib qolmaysiz. Kuniga 10 talab klientimizni shu перхоть dan biz qutulamiz. Rozmarin масло si 100% tabiiy. Uni tarkibida 16 ta foydali yog'lar bor. 6 oydan boshlab bolalarga ham bemalol ishlataverasiz. Bizni brendimizni siz eng yaxshi ko'rgan blogerlardan, yulduzlardan tanlashgan. Sochingizdagi muammolarni barchasini aytib, bemalol bu muammolardan qutulsangiz bo'ladi. 4 kunda sochingizni to'kilishdan to'xtatib beramiz. Atigi 80 000 so'mlik spreyimiz bilan Directga murojaat qiling.